Assalomu alaykum. Mana bugun qo'chqorlarimiz, xudo xolasa, biri 10 lik qo'y. Biri 10 lik qo'yimiz ekan, arashan. Kallalari ham yo'q, go'zal ekan. Ko'ringlarchi mana. Orqasiga, orqasiga ketib olsam bo'laveradi. Ha. Egasini qaranglar, ushlab turishini egasini. Ha. Yo, 10ga berasizmi, 10ga? Mana savdosi ham qizg'in bo'lib ketdi. 25 million so'm, 25 million so'm narx aytyapti, akamiz 10 million so'm pul beryapti. Mana o'ta go'zal holatda ekan. 10 million bo'lsa. Ayting nomeringizni. 99lik. 907. 907. 107 50. 50 47 ekan nomerini oxiri. Xudo xolasa, mana shu qo'chqorga qiziqqanlar bo'lsa, ayta olasizlar, telefon qila olasizlar. Qo'shib so'ravering, hoji aka. 1000 dollar. 1000 dollarga, Allohga tavakkal. Olmaydimi? Bering tushsa hoji akaga. Katta qo'yimiz mana 1000 dollarga hoji aka savdo qilyapti. Bo'yni chiqadi. Mana sog'lig'imiz egzakchi ekan. O'ta bo'ladigan chiroyli ekan. Umarbiki. Kallalari ham oppoqqina ekan. Andijonda. Tishi nechta buni? 6 tish. 6 tish ekan, egizak tug'a ekan mana. Mol bozorida. Bo'ladigan ekan. Nomer qo'yamizmi?